Marhamat, bizda yangi kolleksiya. Bu firmasi Renzo Rinaldi. Bu серьезный kompaniya. Buni bilganlar biladi. Shu gapni aytib charchamading, Suhrob, deganlar ham bor. Mana shu quyma гелевый. Bu yuvganda, стирка da so'tilib ketadigan narsa emas. Mana bu ham серьезный narsa. Bu ham Renzo Rinaldiniki. Bu haligi зеленый, синий, темный синий si. Bu освещение ga yaldiraydi. Египетский хлопок bu ham. Oq rangi mana, oq rangi. Mana bu model bundan oldingi qo'ygan sonimizda Enrico Cherini mahsuloti. Xuddi shuni темный синий si bor mana. Judayam zo'r bu ham, вообще sifat narsa. Mana bu ham Renzo Rinaldi. Чёткий narsacha mana bu ham. Xohlasanglar, yoqali modellari ham bor, marhamat. Mana. Ko'rishingiz mumkin. Shular hammasi yangi modellar. Yuqorida ham bor. Темный синий, бежевый, oq. Bular ham Enrico Cherini, Renzo Rinaldi markalari. Mana Bagoza yana связь da, aloqada. Bizada stretch katta великан razmerlarda keldi. Mana, marhamat. Nima ekan bu? 60, 62, 64, ko'ryapsizlar mana. Bu европейский size. Американский 54 bo'ladi. Juda ko'pchilikda yo'q. Men endi bilishim bo'yicha juda ko'pchilik joyda agar европейский hisoblaydigan bo'lsa, 58 gacha bo'ladi. 58 dan plyusga topish qiyin razmer. Bagozada bor. Mana buni boshqa цвет i ham bor, hozir ochib ko'rsataman.